Bismillahirrahmanirrahim. İbn Kesir rahmehullah el-Nihaya fil Fitan ve'l Melahim kitaplarından Faslun fi zikril mahdiyyi allazi yakunu fi ahiri zaman. Ahir zamanda bo'ladigan mahdi zikri haqidagi fasl, ya'ni bob. Mahdi bu ism emas aslida, bu sifat bu. Hop, mana shu sifat aslida mahdiga tanlanganining tagida ko'p hikmat yotadi. Mahdi nima degani? Mahdi Alloh hidoyatlagan odam degani. Hidoyatlangan kishi degani. Ya'ni masalan, hozirgi kunda bir xalifa chiqsa, odamlar yoki nafaqat xalifa, xalifani qo'ying. Bir masalan bir odam bir da'vatchi chiqadimi? Yoki bir odam bir olim bo'lib chiqadimi? Bir odam bir mujohid, amir bo'lib chiqadimi masalan? Kim bir odamlarni yuzasiga chiqsa, bunday ko'ziga ko'rinsa, odamlar birinchi o'rinda e'tibor qiladigan narsasi uni o'tmishdagi siyrati bo'ladi. Bu odam o'zi kechagina bunaqa bo'lib yuruvdi, bugun qanday bunaqa bo'lib qopti degan gap chiqadi. Birinchi gapirilayotgan gap shu bo'ladi. Odamlar g'ofil narsa chunki, xo'p, aytaylik, bu odam mana 52 ga kiribdi. 49 ga kirgancha aroqxo'r, haromxo'r bo'lib yurgan ekan ham deylik. Ya'ni mustahilmi Alloh bir odamni hidoyatlab qo'yishi masalan? Hidoyat nima degani? Sahobalar qanaqa hidoyat topdi mana? Ana shu mahdi degani shu bo'ladi. Ya'ni Alloh hidoyatlab qo'ygan odam degani. Demak, o'shanda bu hozir haligilarda ustiga hujjat bo'ladi ana shu lafz. Masalan, mahdi chiqqanda mahdiga qo'shin tortib boradi-yu Shomdan odamlar. Shomdan qo'shin tortib borishadi, o'ldirgani. Lashkar tortib Makkaga. Nega o'shalar o'shanda Makkaga qo'shin tortib boradi? Aniqki, masalan, Mahdiyni ular kofir demaydi, masalan, kofirga qo'shin tortib kelyapmiz demaydi. U o'ziga xalifalikni bayat bergan yoki boshqa qilgan bo'lgan taqdirda ham ular bog'i yoki bir balo deb borayotgan bo'ladi. Ya'ni o'zicha chiqdi yana bittasi xalifaman deb, mana bugun chiqqanga o'xshab, hamma tishtinoq bilan tanishdi-yu. Xuddi shuni ham bittasi chiqdi deb borishayotgan bo'ladi-da. Bir bog'i yoki bir xavorij, bir balo deb borishayotgan bo'ladi. Lekin o'shanda odamlarni shu jur'atiga qarang-da. Xo'p, shu odam bog'i ham deylik, xavorij ham deylik. Bu odam hozir Makkada o'tiribdi-ku axir, ya'ni. Makkada haramda panohdalanib o'tiribdi-ku. Uni odamni oldiga ana shu lashkar to'da boriladi, Makkani hurmatini poymol qilib. Nima ularni ana shu lashkar to'dalab borishga jur'atli qilib qo'yadi desangiz, vallohu alam, ehtimol ana shu o'tmishidagi shu odamni holati. Mahdini holati, ya'ni. Chunki bir rivoyatlarda kelgan o'tdi-ku Mahdini Saffah deyiladi. Saffah degani qon to'kuvchi degani. Odamlarda tilida shu sifat bo'ladi, ya'ni. Ya'ni bu xavorij, bu qon to'kuvchi bu uni o'ldirish halol bu, shuncha payt mana shuncha qon to'kilishiga sabab bo'lgan bu, shuncha urushlarga sabab bo'lgan bu, fitnalarga sabab bo'lgan bu degan narsa ana shuni o'tmishi, siyrati masalan. Odamlarni unga tajovuz qilishga huquq bergandek bo'lib qoladi. Makkada bo'lsa ham borib o'ldiramiz. Xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ibn Xatol degan bir kofir mushrikni Ka'ba pardasiga osilib o'tirgan bo'lsa ham o'ldiringlar uni deganlar u. Chunki shuncha payt bu islomga zid she'rlar aytib, mazharalab Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shunaqa qilib yurgan shoir bo'lgan. Xuddiki ana shu siyrati uni sabab bo'ladiki odamlarga go'yoki mahdiyni ham shunaqa qilishga, ya'ni o'zi bu qachon mahdiy bo'lib qopti, bu qachon bayat olib qopti o'ziga bu? Qachon bu olim bo'lib qopti yoki qachon bu amir bo'lib qopti, xalifa bo'lib qopti degan narsa odamlarni majburlaydi. Ana shunda ularga aslida haqni istagan odamlarga tanbih bo'lsinki, u mahdiydi, kim aytdi senga u avliyo bo'ladi deb? Tug'ilgandan bir haligi avliyodek osmonda boshda bulut quruqlab yuradigan odam bo'ladi deb. Kim aytdi uni? Ayni aksincha al-mahdi deganlar uni, Alloh uni hidoyatlab qo'yadi. Kerak bo'lsa fosiq bo'lishligi ham mumkin. Balki haligi hadis shunaqa sharhlagan ulamolar har keladi bu kitobning asnosida. Yusbihullohu fi layla deganlar. Alloh bir kechada uni isloh qilib qo'yadi. Kerak bo'lsa haqiqatda sen aytgandek o'sha bir fosiq odam bo'lgan bo'lsa ham, kerak bo'lsa shunaqa zolim odam bo'lgan bo'lsa ham, qon to'kar odam bo'lgan bo'lsa ham, fitnachi odam bo'lgan bo'lsa ham yusbihullohu fi layla degan. Tamom. Bir kechada Alloh isloh qiladi. Ana shunda keyin haqqi ergashuvchi bilan havo nafsga ergashuvchi o'z-o'zidan ayrilib qoladi. Chunki haqqi ergashuvchi odam tasdiqlaydi, to'g'ri Rasululloh shunday degandi. Menga nima kecha kim bo'lgan bo'lsa? Zolim bo'lgan emas menga nima? Rasululloh aytgan odam shu bo'lsa deydi, tamom ergashadi, ketadi. Rasululloh aytgandiki, bir kechada isloh qiladi. Bo'pti, isloh bo'pti mana deydi. Menga nima endi uni o'tmishi?
ammo haligi havo nafsiga ergashgan odam, o'ziga o'sha boshliqlikni istagan odam bo'lsa, yo'q, qanday qilib deb turaveradi, baribir men haqman, u haqmi, men haqmi deb, ana keyin o'sha qarshi chiqib keladi. O'shandan chiqadi aslida. O'sha mahdiy degan sifatni o'zi tagida ko'p gap bor, ya'ni u Alloh hidoyatlagan odam, u avliyo emas, ya'ni va shiyalar aytgandan keyin bir ma'sum ham emas, ya'ni ma'sum degani shu gunoh qilmaydigan bir pokiza shunaqangi odam emas u. Va huwa Ibn Kasir rahimahulloh aytadilarki, ahadul xulafai roshidin, mahdiy ham xulafai roshidinlarni biri bo'ladi va aymatul mahdiyin, o'sha hidoyatlangan imomlarni biri bo'ladi. Xuddiki mana Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali roziyallohu anhular ham xuddi shunday deymizmi? Mana xulafai roshidin aymatul mahdiyin deymiz. Rasululloh o'zlari hadisda shuni bashorat berganlar: alaykum bi sunnati va sunnatil xulafa ar roshidin al mahdiyin min ba'di, sizlar mening sunnatimni va mendan keyingi xulafai roshidinlar va aimmatul mahdiyinlar, ya'ni hidoyatlangan imomlarni sunnati lozim tutinglar deganlar. Mana qarang, Abu Bakr roziyallohu anhuga, o'sha kishi ham bir kuni mushrikmidi, bir vaqtlar mushrik edi. Umar roziyallohu anhuga qarang, bir zamonlar oddiy ham mushrik emas, eng cho'qqiga chiqqan zolim mushriklardan edi, hammani kallasini olaman degan shunaqangi mushriklardan edi. Alloh hidoyatlab qo'ysa, endi adolatga zarbul masal bo'laydigan, hattoki fitnani eshigini yopib o'tiradigan odamga aylanarmikan? Aylanar ekan. Mana boshqa sahobalarni qarang holatini. Demak, aimmatul mahdiyin deganda Rasululloh Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali roziyallohu anhularda aytganlaridek, shu jumlaga mana mahdiy ham kiradi, ya'ni valaysa huwa bil muntazar allazi taz'umuhu ar-rafida va tartaji zuhurahu min zuhu min sardobi samurra. Bu rofiziylar iddao qilgan muntazor emas bu. Ular shuning uchun ham shu mahdiy desa yoniga mahdiyul muntazor degan kalimani qo'shib qo'yadi. Ogoh bo'lish kerak, bu shiyalarda bor istiloh. Muntazor degani kutilinayotgan degani, ya'ni kutilinayotgan deganda ular biz ham kutamiz, to'g'ri, lekin boshqacha ma'no nazarda tutadida. Ular haligi g'ordan chiqishini kutadi, biz u g'ordan chiqishini kutmaymiz, uni tug'ilib voyaga yetib odamga o'xshab katta bo'lishini kutamiz. Ular uni g'ordan chiqishini kutadi. Shuning uchun aytyaptiki, uning zohir bo'lishligini ular kutishadi, samurro tog'idan, g'oridan, sardobdan zohir bo'lishligini kutishadi ular. Shiyalar borib shu yerdan haligi Muhammad ibn Hasan al askariy degan odami bor ularni, asli yo'q odam u. O'tgan darslarda ham ishora qildik-ku, asli yo'q odam. O'sha chiqadi, o'sha g'orga kirib ketgan u deb kutishadi uni. Eshak bilan borib g'orni og'ziga chaqirib ham qo'yishadi. Chiqqin, chiqqin deb chaqirib chaqirib, bugun chiqmadi, ertaga chiqsa kerak deb u yana qaytib kelishadi. Fa inna zalika ma la haqiqata lahu va la ayn va la athar. Bu narsa bir haqiqati ham yo'q, hech kim ko'rmagan ham u odamni g'orga kirib ketganini, hech kim u odamni eshitmagan ham va na bir asar ham yo'q g'orga kirib ketgani haqida. Va yazumun annahu Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Shiyalar iddao qilishadiki, bu o'sha Muhammad ibn Hasan al-Askari degan odam bo'ladi, mahdi deyishadi. U Muhammad ibn Hasan al-Askari degan odam aslida Hasan al-Askari edi, bolasi bo'lmagan tarixda. Qiziq holatda, ya'ni u bu odamni bolasi bo'lmagan o'zi tarixda. Endi bular bo'lsa o'shani bolasi bor Muhammad degan, o'sha g'orga kirib ketgan chiqadi deb kutishadi bu. Biz deb o'zbekchilikda mana shunaqangi afsonalar kirib qolgan odamlarni haligi xayoliga, bitta toqqa falonchi kirib ketgan, bir go'rga falonchi kirib ketgan chiqadi, yorib chiqadi degan gaplar, bunaqangi haligi ertaklarda bular. Odamlar qiziq ekanda, dindan deb bir narsani aytsangiz qabul qilolmaydi, qanday deb turadi. Endi haligi afsona bo'lsa odamlar shu eskidan kelgan deb kutaveradi shu narsani. وأنه دخل السرداب وعمره 5 سنين 5 yoshligida g'orga kirib ketganimi shu Muhammad ibn Hasan. U chiqar ekan endi. U hozir bu taxminan 200-chi hijriy yillarga yaqin bo'lgan gap bu, ularda bu aytish bo'yicha bu. 1200 yil o'tib ketdiki, hali ham kutyapti ular. U necha yosh bo'ladi chiqsa u Mahdi unda? 5 yoshligida kirib ketgan ekan u. Necha yoshda chiqadi unda u? 1200 yil o'tib ketdi mana oradan. 1400ga kirgan odam bo'lib chiqadimi? Qanaqa odam bo'ladi u? Endi qizig'i, u g'ordan chiqib kelmaydi u odam. Top etib mana endi bu odamlarni ichida masalan Mahdi degan shaxsiyat odamlarni ichiga taniqli odam bo'ladi u. Nega odamlar Makkada unga majburlab ushlab bay'at beradi? Nega Shomdan uni o'ldirgani masalan bitta odam jo'natirib yuborilmaydi, u bitta qo'shin keladi Shomdan uni o'ldirgani? Bu gaplar hammasi bildiradiki, Mahdi degan odam bu g'orda ichidan chiqib qolgan, top etib odamlarga ko'rinib qolgan odam bo'lmaydi. U odamlarga o'zi tanilib yurgan, odamlar bilan muomalatda bo'lib yurgan odam bo'ladi u.
Ne oradan paydo bo'lmaydi u. Va amma ma sanazkuruhu biz zikr qiladigan gapimiz uchun boshqa gap. U haligi shiyalarda mahdisi emas u. Shiyalarda mahdisi asli dajjol u. Haqiqatan o'sha bir g'ordan chiqib keladi u. Oroldan. Shuning uchun ham aytilgan birinchi bo'lib Asbahondan 70 ming odam ergashadi dajjolga deyilgan. Asbahon Iron bugungi kundagi. 70 mingta odam birinchi bo'lib o'sha dajjolga bayat beradi. Chunki o'sha deb o'ylaydi, g'ordan chiqib keladi, mahdisi o'sha dajjol bo'ladi ularda. Keyin yahudlar bayat beradi deyilgan. Chunki yahudlar ham kutadi, Sulaymon payg'ambarimiz keladi bizni deb. Ularda o'sha dajjolni kutadi ular ham. Faqat nataqat bihi al-ahadisul marwiyatu an rasulillahi sallallohu alayhi vasallam annahu yakunu fi akhir az-zaman. Rasulullohdan qisqasi zikr qilingan, rivoyat qilingan hadislarda lafzida keladi, haqiqiy mahdi oxir zamonda bo'ladi. U unaqa shaylar kutgan mahdi emas. Ibn Kasir aytadilarki, men o'ylaymanki, uning zohir bo'lishligi Iso ibn Maryam tushishdan avval bo'ladi. Ya'ni Mahdi birinchi chiqadi Isodan, alayhissalomdan tushishdan avval bo'ladi Mahdi. Chunki birinchi Mahdi yerni adolatga to'ldiradi, zulmga, javrga to'lgandek qilib adolatga to'ldiradi. Mana buni ham qarang mana. Bu gapni tagida haligi ko'p narsa yotadi-da. Bugun masalan zulmmi? Bugun zulmmi? Hamma yoqda yer yuzida zulm. Hamma yoq javrga to'ldimi? To'ldi. Uyingizga kirsangiz ham bosib keladi, ko'chada yursangiz ham bosib ketadi. Hech qanday imkoni yo'q. Demak, zulmga to'lgan zamon desangiz ham bugungi zamonni qarang. O'sha zamonda ham mahdiy bo'lish imkoni bor ekan, qarang. Bu nima degani? Mahdiy bo'lish imkoni bor degani. Ya'ni Alloh hidoyatlasa, solih odam bo'lib yurish mumkin ekan. Qarang, bu zamon hali agar o'sha mahdiy zamoni bo'lsa, agar bu zamon hali bo'lmasa, bundan keyin ham og'irlashsa, bundan-da og'irlashgan zamon bo'lsa ham kerak bo'lsa, o'shanda ham iplagan odam dinni iplab yurar ekan mana. Chunki u mahdiy o'sha zamonning ichidan chiqadi. Gullagan, yashnagan xilofatning ichidan chiqib kelmaydi u mahdiy. Mana hadisda aytyapti mana. Yamlaul ardo adlan kama muliat javron degan hadis kelgan u haqida. Limmolim bo'lib zulmga, javrga to'lganidek, xuddi shunday qilib limmolim qilib zulmga, adolatga va insofga to'ldiradi deganlar. Demak, bizga bu katta bir umid beradi. Qanaqangi iflos bo'lib ketgan odamlar ichida qolib ketsak ham, qanaqangi bir shunaqangi zulm hukumatlar ichida qolib ketsak ham, o'shanaqa holatdan ham kerak bo'lsa Alloh hidoyatliman degan odamini hidoyatlab aylantirib qo'yaveradi mahdiy odamga. U mahdiy, aynan mahdiy bo'lishi shart emas, ya'ni hidoyat bersa degani Alloh. Hidoyat qilganlardan qo'yilaveradi. Aslida mahdiy lafzi ham bitta mahdiyga xos emas. Mahdiylar ko'p, o'sha hadis dalil unga. Alaykum bi sunnati va sunnati xulafay roshidin al mahdiyin dedilar. Jam qilib aytdilar. Mahdiylar ko'p. Eng mashhur mahdiy o'sha to'g'ri, lekin mahdiylar ko'p. Alloh mahdiy qilaman desa, ya'ni hidoyatlayman desa, ana shunaqangi zulmga to'lgan holatda ham hidoyatlab qo'yiladi mana. Demak, odam so'rash kerak va tayyor bo'lish kerak. O'sha kunga, hidoyatlanadigan kunga va hidoyatni oldidagi imtihonlarga. Va hokazo nuzul Isa ibn Maryam va Isa ibn Maryam tushishi ham xuddi shunday. Ya'ni Isa ibn Maryam ham Mahdiydan keyin tushib, u ham xuddi shunday adolatga to'ldiradi yana qolgan joyiga. Ya'ni birinchi Mahdi to'ldiradi adolatga, insofga, keyin o'shani Isa ibn Maryam davom ettiradi. Vallohu alam Isa ibn Maryam tushishi bilan Mahdi o'zi o'ladi. Isa alayhissalom tushgandan keyin ko'pga bormasdan Dajjol o'ldirilgandan keyin Mahdi ham o'zi o'ladi. Rivoyatda shunga dalolat qiladi hammasi. Keyin boshqaruv Iso alayhissalomga qoladi. Shuning uchun ham Mahdi tirikligida Iso alayhissalom umumlikka o'tmaydi. Chunki hali boshqaruv uniki bo'ladi. O'sha hadisda kelgan bu. Endi bomdodda o'qiymiz deb Baytul Maqdisda turishgan paytda yahudlar qamalga olib turgan Dajjal boshchiligida Iso alayhissalom tushib keladi, o'tsa o'tmaydi. Imomlikka o'tmaydi Iso alayhissalom. Sizlar bir-birlaringni imomingsizlar deydi. Demak, bu bildiradiki, Mahdi borligida Iso alayhissalom ham boshqaruvda iddao qilmaydi xalifalikni boshqani. Qachon Mahdi vafot etadi, ana undan keyin boshqaruv Iso alayhissalomga o'tadi-da va undan-da kuchli adolat zamoni boshlanadi. Mahdi zamonidan-da kuchli adolat zamoni. Qanaqa zamon bo'ladi desa, haligi aytilgan rivoyatlarda kelgan ba'zi mana o'sha haligi Isroiliyatlar ham deydi. Demak, nima bo'lganda ham bor narsa bu. Bolalar ilonlarda o'ynab yuradi. Va bo'rilar bilan qo'ylar bir joylarda o'tib yuradi. Ya'ni bu, demak, Mahdi zamonida insonlar ichida adolat to'ldirilsa, Iso alayhissalom zamonida butun maxluqot ichida misli ko'rilmagan adolat zamoni bo'ladi. Mahdiy zamonda bo'lsa, odamlar ichida bu adolatga to'ldirilgan zamon bo'ladi. Va ikkalasi birlashadi. Bu haligi birlashligiga ochiq hadis kelmagan bo'lsa ham, ya'ni o'sha qissa o'shanga dalolat qiladi.
Keyfe antum ida nazal İsa ibn Maryam fikum ve imamukum minkum deganlar. Qanday holat bo'larkan ki, ya'ni bir ajoyib holat deganlar. İsa ibn Maryam tushib kelsa, holbuki imomlaring o'zlaringdan bo'lib turgan bo'lsa deganlar. Ya'ni İsa ibn Maryam sizlar bilan bir saf bo'lib namoz o'qisa imomlaring orqasida. Endi tasavvur qiling o'zingiz. Shu fazilatga kim haqli bo'ladi agar Mahdiy haqli bo'lmasa? Ummatda ichida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin, Xulafoyi Roshidlar zamonidan keyin, mana zulm zamonlaridan keyin kelishi kutilgan eng shu insofli, iymonli, taqvodor odam o'sha Mahdiy. O'sha odam haqli bo'lmasa bu sharafga, ya'ni uni ortida Iso alayhissalom namoz o'qishiga, boshqa kim haqli bo'ladi? Shuning uchun ham ulamolar o'sha hadisni, mana Imom Termiziyda kelgan hadis bu, o'sha Iso ibn Maryam tushishi va Mahdiy orqasida namoz o'qishligi haqidagi hadislar, ulamolar buni o'sha Mahdiy deb tafsir qilgan. Sharhida Mahdiy deb tafsir qilishgan. Agarchi u yerda o'sha aniq Mahdiy demagan bo'lsa ham. Qolil Imom Ahmad rahimahulloh aytadilar, isnod bilan keltiradi, Hajjoj aytadilar, Ali roziyallohu anhudan eshitdim men. Mahdiy hadislari ko'p Ali roziyallohu anhudan, Ahli Baytdan keladi. Bunga o'sha ularni hayotdagi qiyinchiliklari sabab bo'lgan. O'sha rivoyatlarni eslab qolishlariga va rivoyat qilishliklariga. Chunki aytdiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin Ahli Bayt juda yomon kunlar ko'rgan. Hech qayerda kun ko'rmagan Ahli Bayt. Ular keyin o'z-o'zidan mana shu hadislarni bir-biriga rivoyat qilib eslab o'zlarini ovutishgan. Hali keladi bizdan o'sha Mahdiy. Biz zurriyotimizdan, bizni naslimizdan, bizga o'sha kunlar keladi hali deb bir-birlarini o'sha hadislar bilan ovutib, o'sha Ahli Baytdan ko'proq tarqalgan. Ya'ni Mahdiy haqidagi hadislar. Ali radhiyallohu anhu aytadilar, Ali radhiyallohu anhu zurriyotdan chiqadi endi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "La ulam yabqa minad dunya illa yawmun la ba'asallohu rajulan minna minna yamla'uha adlan kama mul'at jawron." Agar dunyodan bir kun qolsa ham Alloh bizdan bir kishini jo'natadi, yer yuzini adolatga to'ldiradi, qanday javrga to'lgan bo'lsa. Bu yerda ham qarang mana, dunyodan bir kun qolsa ham deganda ishoraki eng oxirgi zamonlarda kelishligiga. U shiyalar aytgandek 50 yil, 100 yil, 200 yil keyin emas. Chunki hozir kerak bo'lsa bir kun qolgan bo'ladi dunyodanki, o'shanda ham hali keladi degani. Bu degani shuki, hamma qiyomatda alomatlari bo'lib o'tgan go'yo bo'ladiki, lekin o'sha bo'lmagan bo'ladi. Bir kun bormi hali hech bo'lmasa hayotga? Ha. Bo'ldi, keladi hali degan. Eng oxir oxirida bo'lishligiga bu ishora bo'ladi ya'ni. Va bu yerda ham Rasululloh bizdan deyaptilar mana. La ba'asallohu rajulan minna. Alloh bizdan bir kishini jo'natadi. Ya'ni bizdan deganligi o'sha Ahli Baytdan deganligiga ishora bor bu yerda. Xo'p, endi jo'natadi degan lafzga qarasak, ya'ni bu Mahdiy payg'ambar emaski, unga Alloh risolat jo'natsa masalan. Alloh unga ya'ni hidoyat jo'natadi. Ilhom jo'natadi. Bu payg'ambarlikka xos emas bu. Mana Alloh Musoning onasini qanday hidoyat qilgan alayhissalom. Muso alayhissalom onasini. Alloh u kishini vahiydek qilib hatto bog'lanib turgan Alloh u kishi bilan. Vahiy kelmaydi aslida. Lekin vahiydek bo'lib bog'lanib turgan. Mana dengizga tashlab, beshikka tashlab, u yoqqa tashlab, bu yoqqa tashlab, senga qaytaramiz hali qalbini xotirjam qilib turdik. Vahiy yo'q, lekin vahiydek bo'lib ilhom bilan bog'lanib turgan bo'lgan. Muso alayhissalom onasi. Xuddi shunday Zulqarnayn ham, u kishini payg'ambar emas desak, u ham xuddi shunaqa. Zulqarnayn payg'ambarmi, payg'ambar emasmi, ixtilof bor unda ham. Lekin haligi Qur'onda kelgan zikrga qarang. Va ataynahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Biz unga hamma narsani yo'lini o'rgatdik, o'sha yo'lini yo'lidan tutib u yerga erishdi, haq o'sha narsalarga, buyukliklarga degan. Va keyin haligi bir qavmga keldik, aytdik biz ularni yo azoblar yoki ularni yaxshilik bilan muomala qilgin dedik. Haligi Alloh go'yoki gaplashgandek qilib keltirganda Zulqarnayn bilan. Bu bildiradiki, vahiy u payg'ambarlikka xos, lekin ilhom yo'li orqali Alloh taolo bilan bo'layotgan mana bu bog'lanish, bu bor narsa bu. Bunda faqat haligi sufilikka aylanib ketilmasligi kerakda. Sufilar o'tirib mana qalbim bilan men bog'lanaman deb shirkka kirib ketadi-yu. Odam bunaqangi Alloh bilan bog'lanishi va Alloh bilan bog'lanishligida uni bir nimadir fikr unga kelishi uchun Qur'on sunnatda o'zi imom bo'lish kerak bu odam. Qur'on sunnatda imom bo'lgan odamgina bu haqiqatdan keyin mana uni kelayotgan ilhomlari Alloh tomonidan kelayotgani ma'lum bo'ladi. Bo'lmasa bu haligi bitta perga aylanib ketadi borib. Hop, shuning uchun mana bu yerda bas degan kalima kelyapti, ya'ni la ba'asallohu rajulan minna yamlahu adlan kama mul'at jawron. Mahdiy ham xuddi shunaqa bo'ladi, ya'ni ilhomlik odam bo'ladi. Hop, qola Abu Nuaym aytadilar, rajulan minni deb kelgan bir rivoyatda, mendan deganlar, ya'ni farqi yo'q. Ahli baytdan, mendan, hammasi bir xil. وقال مرة يذكره عن حبيب عن أبي الطفيل عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم ورواه أبو داود عن عثمان بن أبي شيبة عن أبي نعيم الفضل بن دكين. إذا
Bu yerda hozir yana bir narsa borki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mahdiydi mendan deyaptilar. Va xuddi shuningdek o'z nasllaridan yana bir odamni zikr qilganlar, u ham ayni shu zamonlarda o'sha mahdiydan avval bo'lishligidan. Biz buni haligi fitnatul ahlas, fitnatul sarro, fitnatul duhayma haqidagi hadisni sharhlab bergandik. Shuni eshitsanglar to'liq tushunasizlar. Hozir bu yerda o'sha hadisni shunga tegishlik nuqtasini keltiraman. Birinchi fitnatul ahlas bo'ladi deganlar, keyin fitnatul sarro bo'ladi deganlar. O'sha fitnatul sarro xursandchilik fitnasida aytganlarki, dahonuha min tahti qodamay rajulin min ahli bayti yaz'umu annahu minni va laysa minni deganlar. U fitnatul sarroning tutuni, ya'ni boshlanish alangasi mening ahli baytimdan bo'lgan bir odamni oyog'ini tagidan chiqadi deganlar. Ya'ni o'shani boshligida, xilofatida chiqadi deganlar. O'zini u mendan deydi, holbuki mendan emas deganlar. Ya'ni qarang, hozir bu Rasululloh hadisda avvalida mening ahli baytimdan deb turibdilar, lekin hadisda oxirida holbuki mendan emas deyaptilar. Bu nima degani? Ya'ni u odam haqiqatdan naslda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bo'ladi. O'sha fitnatu sarro vaqtida fitna chiqaradigan odam haqiqatdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam naslidan bo'ladi. Shuning uchun ham ahli baytimdan deyaptilar. Lekin amalda Rasulullohning amalidek bo'lmaydi uni amali. Shuning uchun ham mendan emas deyaptilar. U o'zini da'vo qilyapti mendan deb. Ya'ni Rasululloh uni aytyaptilar. O'zini u mendan deb da'vo qiladi. Haqiqatda shunday aslida, ya'ni naslda Rasulullohdan, lekin amalda mendan emas deganlar. Chunki hadis davomida aytganlarki, innama avliyai al muttaqun. Mening avliyolarim taqvodorlar deganlar. Demak, qarang, ana bu yerda ishonlar masalasiga kiramiz endi. Hani Rasululloh o'zlari aytib o'tirib turarki, mening naslimdan deb turgan odamlarini, lekin amali Rasulullohning amaliga to'g'ri kelmasa mendan emas u deganlar. Xuddiki haligi Nuh alayhissalom u dengizda qolgan bolasiga qarab innahu minni dedi-yu, ey Robbim, ahlingga najot beraman degandek, bu mendan ku bolam desa, innahu laysa min ahlik deydi. Ahling emas bu sena deydi. Bu nosolih odam bu deydi. Demak, ana bu yerda haligi batariq alo Rasulullohning naslidan bo'lmaysizmi? Rasululloh guvohlik berib turgan bo'lsa ham amalingiz to'g'ri kelmayaptimi? Hech kim emas siz. Rasululloh mendan emas degan sizdi. Agar kishi shunday bo'lsa-da, rostdan ham agar. Endi ana o'sha fitnatu sarrodan keyin qisqasi mana birinchi yolg'on zamonda go'yoki bu odamlarni aldaydigan fitna zamoni. Undan keyin Rasululloh fitnatu sarrodan keyin zikr qilganlar fitnatu duhaymoni. Hamma qop qora bo'lib yopilib keladigan fitnani, ya'ni undan da yomon fitna bu. Ana shu fitnatu duhaymadan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, musulmonlar ikkiga ajraladi. Fusatu imanan nifoqa fihi va fusatu nifoqa imanan fihi. Ikki guruhga ajraladi musulmonlar yurti, ichida zarracha munofiqlar bo'lmaydi. Keyingisi munofiqlar o'lkalari bo'ladi, ichida zarracha mu'minlar bo'lmaydi. Agar shu voqea bo'lsa, o'sha kuniyoq yoki ertasiga yoq dajjolni kutaveringlar deganlar. Endi voqealar bir-biriga bog'liqligini qarang. Ana o'sha fitnatu duhaymada dajjol kelsa, dajjol qachon keladi? Dajjol Iso alayhissalom tushishdan avval, Mahdiy chiqqandan keyin keladi. Demak, haqiqiy Rasulullohni ham naslidan ham sunnatidan bo'lgan Mahdiy bilan undan avvalgi mana bu sal zolimroq yoki posiqroq bo'lgan Rasulullohni nasliddan bo'lgan xalifa zamoni bir biriga yaqin bo'ladi. Ana shu xulosa chiqadi. Haqiqiy yerda adolatga to'ldiradigan Mahdiyni xilofat zamoni bilan ana bu undan avvalgi Rasululloh meni naslimdan o'zi u, lekin mendek sunnatni tutmaydi odamlarga degan xilofat zamoni yaqin bo'ladi. O'sha zamon bir biriga yaqin bo'ladi. Chunki mana hozir fitnatu sarroda birinchi o'sha yolg'onchi nima chiqadi? Yolg'onchi desak-da endi uni o'sha. Keyin fitnatu ad-duhaymada haqiqiy Mahdiy chiqqan bo'ladi. Ikki zamon bir-biriga demak nihoyatda yaqin bo'ladi. Vallohu alam, endi zamon ko'rsatadi bu narsani qachon bo'lishligini. Shuning uchun ham haligi bu nimani hozirgi masalan bo'layotgan xilofotni endi men bu narsaga kirishmoqchi emasman aslida, lekin masalan tushuntirish uchun aytyapman. Xuddiki haligi tun zulmatida bomdod yaqinlashishdan avval ikki marta fajr bo'ladi-yu. Birinchisi fajri kozib, keyingisi fajri sodiq bo'ladi. Bomdoddan avval, quyosh chiqishdan avval. Fajri kozib bo'ladi birinchi, ya'ni bir yorishatda o'tib ketadi. Buni yolg'onchi fajr deyiladi. Yolg'onchi fajr degani ya'ni hali haqiqiy fajr emas bu. Keyin yana qorong'ilashib ketadi hamma yoq. Keyin haqiqiy fajr kela boshlaydi. U fajr butun ufuqni egallab kela boshlaydi. Yorishtirib quyosh chiqayotgan tomonni kela boshlaydi. Zulmatni quvib kela boshlaydi. Ana u fajr sodiq bo'ladi. Bu xilofat ham xuddi shunaqa. Birinchi fajri kozib bo'ladi. Xilofatni kozib kozib emas, undan qat'iy nazar. Bu narsa gapirmayman hozir. Birinchisi ya'ni haqiqiy bo'lmagan, to'liq haligi minhoj asosidagi bo'lmagan xilofat bo'ladi.
keyin bu xilofat bir chiqib yo'qoladi, xuddiki fajri kozib bir chiqib yo'qolgandek, bir yorishtirib yo'qolgandek. Bu to'liq rasulullohning sunnatiga ko'ra bo'lgan xilofat bo'lmaydi. Mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu yerda shuni bashorat beryaptilar. O'zi mendanman deydi, o'sha oyog'i tagidan chiqadi fitna lekin deganlar. Fitna uni oyog'i tagidan chiqadi degani shuki, o'sha bosh bo'ladi u, xalifa bo'ladi u, rasulullohni aslanman degan odam. Fitna uni oyog'i tagidan chiqadi. Endi yo'qoladi. O'sha hadis davomida kelgan u. Fajr kozib yo'qolgandek u yo'qoladi. Keyin haqiqiy fajr sodiq chiqadi. Ana shu narsa aynan yuqorida aytgan hodisaga sabab bo'ladi. Ya'ni nega odamlar Makkada turib, panohlanib turgan xalifalikka bayat olgan odamga qarshi chiqib boradi, shomdan tuda-tuda bo'lib desa, xuddi shu mana kecha ham chiqqan debdi, kazzob xalifaman deb yo'q bo'ldi. Bu ham xuddi o'shaning bittasi deb borishgan bo'ladi. Lekin u fajr sodiq bo'ladi u. Fajr kozib bo'lmaydi u. Shuning uchun ularni yer yutadi. Ana shunda aniq bo'ladi o'sha haqiqiy fajr sodiq ekanligi. Ya'ni haqiqiy shu chiqish kerak bo'lgan fajr ekanligi aniq bo'ladi. Zamon tartibi mana shunaqa, ya'ni xo'p, keyingi ustoz Imom Ahmaddan keladi yana. Ali radhiyallohu anhu'dan keladi bu ham. Mana ustozga qarasak, u ham Ahli Baytdan kelyapti mana. Ibrohim ibn Muhammad ibn al-Hanafiyya otasidan. Ali radhiyallohu anhu navrachavaralar bular hammasi. Otasi u Muhammad ibn al-Hanafiyya, Ali radhiyallohu anhu o'g'li. U bo'lsa kimdan? Ali'dan rivoyat qilyapti. Qala qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam al-mahdiyyu minna ahlal bayt yuslihuhullohu fi layla. Mahdi biz Ahli Baytdan dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Alloh uni bir kechada isloh qiladi. Alloh uni bir kechada isloh qiladi. Demak, agar Mahdi chiqsa, hattoki uni Ahli Baytdan degan u ana shajarasi turgan bo'lmasa ham, masalan, shajarasi yo'q uni Ahli Baytdan degan. Men Ahli Baytdanman, Rasulullohning nasldanman degan. Shajarasi yo'q. Lekin unga bay'at berildimi? Haqiqatda unga bay'at berilgandan keyin shomdan qo'shin keldimi? Haqiqatda o'sha kelgan qo'shinni yer yutdimi? Bilamizki, biz o'sha Rasulullohning nasldan bo'ladi o'sha odam. Qani shajarang seni demaysiz, uni shajarasi mana shu hadislar bo'ladi. Uni shajarasi Rasululloh guvohlik berayotgan mana shu hadislar bo'ladi mendan deb turganliklari. Chunki shajara buzilib ketgan. Xususan mana bu Isr ittifoqidan keyin umuman shajara degan narsa qolmagan. Bu O'rta Osiyo millatlarini ichida shajara degan gap qolmagan aksarining ichida. Shajara buzilib ketgan. Yo'q. Demak, uni Rasululloh nasldanligini qanday bilib olamiz desak, mana shu Rasulullohning hadislaridan bilib olamiz. Xo'p, rawahu ibn Majah an Usmon ibn Abi Shayba. Mana bu yerda aytyapti mana, Alloh uni bir kechada isloh qiladi. Nega kechada? Bu ham bir dalilki, tunda bu odamni, ya'ni o'sha Mahdini mashg'uloti tunda bo'lishligiga. Ya'ni Alloh taolo tunda uni isloh qiladi degan, qandaydir tunda bir ilhom qiladi, qandaydir bir hidoyat ko'rsatadi. Ya'ni uxlab yotganda haligi bu haligi so'plardagi narsa yo'q bizda. Bir uxlaydi, bir turadi, qarasa haligi avloga aylanib qolgan. Bir uxlaydi, bir turadi, qarasa bir farishtadek odamga aylanib qolgan, o'zi ham bilmaydi, o'ziga nima bo'lgan. Unaqa gap emas bu yerda maqsad. Uxlab yotganda Alloh uni hidoyat qilib qo'yadi. Ha, bu hozir bir tunda Alloh uni isloh qiladi degani maqsadki, bu odam ya'ni tunni bidor qilib izlanadigan, o'rganadigan odam bo'ladi. Alloh keyin unga bir qandaydir haqni ko'rsatadi. Alloh keyin unga o'shanda bir kechasi qandaydir bir o'zi arsa ulamolarning siyratiga qarasak, Imom Shofiy ham aytgan-ku, bir kecha o'tirib bitta hadisdan tonggacha 200 ga yaqin foyda olib chiqdim degan bitta hadisdan. Endi bu ulamolarning siyrati o'zi shu tunni bidor qilish, ya'ni Alloh uni tunda isloh qiladi degani ham shu. Uxlab yotadi, u mazza qilib isloh bo'lib qoladi, uyg'onsa emas. U odam uyquni voz kechib, tunni bidor qilib, hidoyatni istab, keyin Alloh o'sha bir kechalardan bir kechada ana shu istagani uchun uni hidoyatlab qo'yadi. Unga o'sha haq yo'lni ko'rsatib qo'yadi. Bir kechada isloh qiladi degan. Endi bu isloh qanaqa isloh? Buni ikki xil tafsir qilgan ulamolar. Birinchisi haqiqiy isloh, ya'ni bu odam posiqroq bo'ladi. Posiq odam bo'ladi, boshqa bo'ladi, Allohni bir kechada isloh qiladi. Bu yerda haligi she'rlarga raddiya bor, u ma'sum bo'ladi deganiga. Ma'sum bo'lmaydi Mahdi. Avliyo emas u, oddiy odam u. U ham gunoh qiladi, u ham xato qiladi, Allohni isloh qilib qo'yadi. Hop. Ikkinchisi Allohni isloh qilib qo'yadi deganda xilofatga isloh qilib qo'yadi. Ya'ni u masalan xalifalik, boshqaruv degan narsalarni unaqangi tushunmaydigan odam bo'lsa ham Allohni bir kechada shuni tushuntiradigan qilib qo'yadi. Ya'ni xilofat yo'lini, boshqaruv yo'lini, boshqa narsani tushuntiradigan qilib qo'yadi. Bu endi haligi uni qarshisida ko'pchilikni tushunmovchilikka solayotgan ikki fikrga raddiya bo'ladi. Ya'ni birinchisi, bu odam o'tmishida posiq bo'lib yuruvdi-yu, qanday mahdi bo'ladi deganlarga raddiya bo'ladi. Nima ishing bor? Mana bir kunda mahdi bo'ladi. Ikkinchisi, bu odam shu paytgacha bir bosh bo'lib yurganmi? Bir siyosatni tushunadimi bu odam? Qanday qilib mahdi bo'ladi bu odam boshqaradi deganlarga raddiya bo'ladi. Boshqaradi, bir kunda Alloh isloh qilib qo'yadi.
ana shu ikkala toifaga ham bu raddiya bo'ladi bu hadis va ularga hujjat bo'ladi, qoyim bo'ladi. Hujjat qoyim qiladiki, Alloh ikkala tomonda ham, ikkala shubhada ham bu odamni artib qo'yganligi. Ya'ni haqiqatda siyosat tomonidan ham isloh qilib qo'yadi, haqiqatda din tomonidan ham Alloh isloh qilib qo'yadi degan ya'ni. Rawahu ibn Majah an Usman ibn Abi Shaybah an Abi Davud al-Hafari an Yasin al-Ajli va laysa hudisat an وليس هو ياسين معاذ الزياد الزياد ضعيف وياسين العجلي هذا أوثق منه بشانشتر حديث بحسن حديث وقال أبو داود حدثت عن هارون بن المغيرة حدثنا عمرو بن أبي قيس عن شعيب بن خالد عن أبي إسحاق قال قال علي رضي الله عنه علي رضي الله عنه يتدلر يعني علي دن كده من أخري ونظر إلى ابنه الحسن علي أغلر حسن قرب يتكلر إن ابني هذا سيد كما سماه رسول الله صلى الله عليه وسلم منين بولم بو حسن سيد تر ديان يعني شرفليك بر باشلق ادم من رسول الله صلى الله عليه وسلم اتكنلر و بنين سلبدن بر كشي چقادي پیغمبرنين اسملاري بلن اسملنادي اونجا رسول الله كه بو كشي خلقتا اوخشيدي و كورنشتا خلقتا اوخشميدي سونغرا اتكنلر يير يوزنى عدالتكه تولدرادي ديانلر ya'ni Mahdiy haqida gap ketyapti. Bu ham ochiq dalilki, Mahdiy Hasan zurriyotdan bo'ladi. Shiyalar kutayotgan Mahdiy bo'lsa, Husayndan chiqadi deb kutishadi ular. Bu ham ularga raddiya. Mahdiy Hasandan chiqadi, ya'ni Hasan zurriyotdan. Buni ulamolar hali ma'nosini ham tushuntirishgan, nega Hasandan, Husayndan emas degan. Ba'zi ulamolar aytganki, Hasan bilan Husayndan ikkalasidan ota-onada birlashgan bo'ladi. Ona tomonidan Husayn, ota tomonidan Hasanga borib taqaladi. Lekin kishi otaga nisbat beriladi odatda. Shuning uchun buni kimga nisbat berilyapti? Hasanga nisbat berilyapti deyishgan. Agar Husayndan bo'ladi degan rivoyatlar ham sahih bo'lsa, unda ona tomonidan Husayndan bo'lishligi nazarda tutilgan bo'ladi. Hop, Hasandan bo'lishligining asosiy sababi endi Alloh shunda taqdir qilgan, buni hikmatida ulamolar aytishganki, chunki Hasan mutlaqo boshliqlikni o'ziga talab qilmagan, balki voz kechgan undan. Mahdiyda ham ayni xuddi shu sifat bo'ladi. Uni o'sha bayat beraman deb quvib kelishganda Makkadan Madinaga qochadi. Madinadan quvib kelishganda yana Makkaga qochadi, oxir bitta uyni ichidan olib chiqib, rukun bilan maqom o'rtasida majburlab o'sha yerda bayat berishadi. Ayni shu sifat Hasanda bo'lgan. Husayn radhiyallohu anhu bo'lsa, u kishi haq xilofat bo'lish kerak deb urushib, talashib, oxir shu yerda qatl bo'lib ketganlar, shahid bo'lib. U kishi hech qachon ya'ni qarab turish kerak emas degan shunaqa odam bo'lgan. Hech qachon qarab turish kerak emas, urushish kerak, ana shunaqa odam bo'lganda Husayn radhiyallohu anhu Hasan radhiyallohu anhu bo'lsa aksi bo'lgan. Ya'ni kerak emas, fitna bo'lmasin deb kerak bo'lsa voz kechish kerak degan. Shuning uchun ham hozirgi zamonda ajib holatki, endi voqelikka tushirmaymiz bu qissalarni. Hozirgi bo'lgan xilofat janjal to'polonlarda Ayman Zohiriy chiqib aytayapti-da, "Ey sen Rasulullohning nasldansan?" deyapti. Ya'ni Bag'dodiyga. Haqiqatan Husayn radhiyallohu anhu'dan-da Bag'dodiy. Nasldan bu bor narsa. Husayn radhiyallohu anhu'dan. "Sen Rasululloh nasldansan? Hasandek amal qilgin." Ya'ni kech shu xilofatingdan voz kech, shuncha fitnaga sabab bo'lyapti. Ber boshqaga, boshqa deyilganda u aytayaptiki, "Men Husayndan bo'lsam xo'p", deyapti. Lekin Rasululloh nasldan bo'lsam xo'p, lekin sen menga kimni hujjat qilyapsan? Hasannimi, Husaynnimi?" deyapti. "Men Husaynning nasldanman", deyapti. Qarang. Haqiqatan shunday-da. Kim haligi xilofatdan voz kechgan? Hasanmi, Husaynmi? Husayn oxirgi qoni tomguncha urushgan. Yo'q degan, posqa bermayman xilofatni degan. Oxirgi qonim tomgacha urushaman degan. Urushgan haqiqatdan. Oxirgi qon tomgacha urushgan. Husayn shunaqa bo'lgan. U aytayaptiki, "Bag'dodda men Husaynning nasldanman", deya. Bu degan, "Men ham oxirgi qonim tomgacha urushaman" degan. "Men Hasandan emasman", deya. Husayn naslam. Haqiqatda shunaqa bo'lyapti, mana qarang. Endi haqiqiy qiyomatdan avval chiqadigan Mahdi bo'lsa, u shuning uchun ham Hasanning nasldan bo'ladi. U bunaqangi to'plon qilmaydi xilofat uchun. Shuning uchun ham voz kechadi undan. Voz kechadi, oxiri uni uyida o'tirgan paytda quvib keladi xilofat. Hadisda aytganlar Rasululloh. Yani boshliqlik urushib urushib odamlar hammasi o'ziga talab qilib, oxiri bitta odam uyida o'tirganda istamagan odamga borib yetadi deganlar. Ya'ni o'sha Mahdiyga yetishligi haqida xabar qilingan bu yerda ham. Xo'p. Keyingi rivoyat. Endi bu yerda yana bir gap bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Mahdiy sifatida aytayaptilarki, "Yushbihuhu fil xuluqi va la yushbihuhu fil xalqi." Xulqda o'xshaydi, ko'rinishda o'xshamaydi. Hozir bir rivoyatda aksar ulamolar shunaqa deb olgan. Xulqda o'xshaydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Xulqlari, fe'l-atvori o'xshaydi, lekin ko'rinishda o'xshamaydi. Ko'rinishda o'xshamaydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Ya'ni jism, holat, gavda, bu narsalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'xshamaydi deyishgan.
Endi buni ba'zi ulamolar aytganki, hadis ma'kus bu yerda deyishgan. Hadis ma'kus. Ma'kus degani ya'ni maqlub. Mustalah ilmida maqlub hadis degan narsa bor-ku, ya'ni aksi bo'lishi kerak. Hozir roviylar buni xato qilib yuborgan degan. Yushbihuhu fil xalqi va la yushbihuhu fil xulqi. Ana shunaqa tafsir qilgan ba'zilar. Ko'rinishda o'xshaydi Rasulullohga. Sifatlari, ko'rinishi o'xshaydi Rasululloh sallamga. Qiyofa, lekin xulqda o'xshamaydi Rasulullohga deyishgan. Nega desa, chunki kim Rasulullohga xulqda o'xshay oladi? Kim Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xulqda o'xshay oladi? Ya'ni Rasulullohni xulqidagi xulqqa kim ega? Alloh taolo u kishining Qur'onda xulqini nima deydi? Innaka la'ala xulqin azim. Siz buyuk xulq ustidasiz deydi. Kim bunga o'xshay oladi degan. Ba'zi ulamolar shunaqa tafsir qilgan hadisdi. Lekin bu vallohu alam to'g'ri emas. Nimaga desa, chunki hozir bu gap hadis Mahdini sifatida maqtov haqida kelyapti. Agar hozir bu xulqda Rasulullohga o'xshamaydi desa, u Mahdiga bu maqtov emas, mazammat bo'lib qoladi. Ha, bizga ko'rinish nima kerak bizga? Ko'rinishda Rasulullohga o'xshagan nima kerak? Masalan, ko'rinishda Rasulullohga o'xshayotganlar ko'p bo'lgan, u fazilat bo'lmagan. Mana Abbosni o'g'li Fazil ibn Abbos quyib qo'ygandek Rasulullohga o'xshagan. Ko'rgan odam Rasulullohni ko'rgandek bo'lgan. Fazil ibn Abbos. Shunaqa darajada Rasulullohga o'xshagan. Lekin xulqda unaqa emas. Unaqa darajadagi odam bo'lmagan. Bu hech qanaqa fazilat bo'lmagan shuning uchun u kishiga. Demak, hozir bu yerda shuning uchun rivoyat asushtirishligicha to'g'ri. Yushbihuhu fil xulqi va la yushbihuhu fil xalqi. Xulqda o'xshaydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga, lekin ko'rinishda o'xshamaydi. Ammo endi xulqda o'xshaydi deganda Rasulullohdek bo'lishligi chiqavermaydi-da. Masalan, o'xshaydi deyapti. Tamomiy bo'ladi demayapti-ku. O'xshaydi. Xo'p, Rasulullohdek tamomiy xulqqa ega bo'lmasa ham o'xshaydi. A shu uchun o'xshagani uchun maqtanyapti uni. Adolatga to'ldirishi yer yuzini, zulmga to'ldirishi yer yuzini, xalifalar ikkitadan quvmasligi, boshliq ikkitadan quvmasligi, yer yuzini eng yaxshisi bo'lishligi deyilgan mana. Va yoki Rasulullohdek saxovatli bo'lishligi, bir odam so'rab kelsa etagini ko'targanicha oddiy ishligi mana. Ayni Rasululloh sifatlari bular hammasi. Ayni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sifatlari. Hammasi bular dalolatki xulqda o'xshaydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga, lekin xalqda o'xshamaydi. Ya'ni nima degani, xalqda ko'rinishda o'xshamaydi degani. Ko'rinishda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'xshamaydi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Mahdiy sifatlaganda menga o'xshaydi demaganlar hech qachon. Masalan, menga o'xshaydi, meni qiyofamga o'xshagan bo'ladi, shuni tushuntirib qo'yinglar odamlarga, rivoyat qilib qoldiringlar demaganlarda, o'zlarini sifatlaridan misol keltirmaganlar. Balki Mahdiyni o'zida bo'lgan sifatdan misol keltirganlar. U nima? Ajla aqna deganlar. Ya'ni peshona sochi to'kilgan, peshonasi keng va aqna qirra burun deganlar. Bu aniqki, demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu unaqa sifatda bo'lmaganlar. To'g'ri, xira burun bo'lganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, lekin unaqangi peshonalari keng, sochi to'kilgan tepagacha unaqa bo'lmaganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etguncha sochlari qalin, shunaqangi kishi bo'lganlar. Sersoch, sersoqol shunaqa odam bo'lganlar, ya'ni. Ha, bu bildiradiki, rivoyat shundayligicha to'g'ri. U maqul maqlub emas, ma'kus emas rivoyat. Shundayligicha to'g'ri. Ya'ni nima? Yushbihu fil xulqi va la yushbihu fil al-xalqi. Xulqda o'xshaydi, lekin ko'rinishda o'xshamaydi. So'ngra mana yer yuzini adolatga to'ldirish qissasini zikr qilindi. Faqat aqoda Abu Davud as-Sijistani rahimahulloh Kitab al-Mahdi mufradan fi sunani. Abu Davud o'zining sunanida Kitab al-Mahdi deb alohida bitta kitob yozgan. Va uning boshida Jabir ibn Samuroning hadisini keltirgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, la yazalu hada ad-dinu qa'iman hatta yakuna alaykum 12 khalifa kulluhum tajtami'u alayhi al-umma. Va fi riwayatin la yazalu hada ad-dinu azizan ila 12 khalifa. Bu hadis o'qi degan bilan. Bu din qoim bo'lib ustlaringda bardavom bo'ladi, modomiki ustlaringda 12 xalifa bo'lsa. Bu 12 xalifaning hammasiga ummat ijmo qilgan bo'ladi dedilar. Ya'ni ummat birlashgan katta-katta xilofatlar bo'ladi bu. Tushuntirdik-ku o'tgan darslarda. Bir rivoyatda keladi, bu din izzat bilan 12 xalifaga qadar bardavom bo'ladi deganlar. Qola shunda odamlar hamma takbir aytib xursand bo'lgan, shovqin suronlar ko'tarib ketgan, dodju deyapti. So'ngra bir maxfiy kalimani gapirdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni nimadir dedilar, eshitmay qoldik. Shunda men aytdim otamga, nima dedilar desam aytdiki, Rasululloh aytganlar, kulluhum min Quraysh. O'sha 12 xalifaning hammasi Qurayshdan bo'lgan bo'ladi deganlar. Buni ham tushuntirgandik. وفي رواية قال فلما رجع إلى بيته أتته قريش فقالوا ثم يكون ماذا ثم قال ثم يكون الحرج رسول الله إلى borgandan keyin قريش keldi قريشliklarda Rasulullohdan so'rashdi yo Rasululloh keyin nima bo'ladi 12 xalifadan keyin deganda aytdilarki keyin harj bo'ladi dedilar harj degani ya'ni fitna birov birovni o'ldirib qatl qilish odamlar
Endi bu hadisda Abu Davud rahimahulloh Kitabul Mahdini avvalda keltirganligi, Mahdi ham o'shalar bittasini bo'ladi demoqchi ya'ni. Biz buni tushuntirdik-ku, ixtiloflari bilan kayfiyatlarini hammasini tushuntirdik. ثم روى أبو داود من حديث سفيان الثوري وأبي بكر بن عياش وزائدة وفطر ومحمد بن عبيد كلهم عن عاصم بن أبي النجود عن ابن بهدلة عن زر بن حبيش عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو لم يبق من الدنيا إلا يوم قال زائدة لطول الله ذلك اليوم ثم اتفقوا حتى يبعث فيه رجلا مني أو من أهل بيتي يواطي اسمه اسمي واسم أبي اسم أبي. Agar dunyodan bir kun qolsa ham albatta Alloh o'shanda u kunni uzun qilib qo'yadi. Buni qarang. Bir kun qolgan bo'lsa ham qiyomat bo'lishiga Alloh o'sha kunni uzun qilib qo'yadi. Endi haligi uzun qilib qo'yishligi haligi qissaga o'xshab ketadi bu rivoyatga. Dajjol chiqqanda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, birinchi kuni nima? Bir yildek o'tadi. Ikkinchi kuni bir haftadek o'tadi. Bir oydek o'tadi deganlar. Uchinchi kuni bir haftadek o'tadi, qolgan kunlar keyin oddiy kunlardek o'tadi deganlar. Demak, bu dalilki Dajjol chiqadigan zamonda va Mahdi chiqadigan zamonda zamon haqiqatdan zamon tushunchasi o'zgarib ketadi. Zamon cho'ziladi. Bir kun bir yildek o'tadi. Bu degani hali shunchaki o'tish qiyin bo'lganligidan emas bu. O'tish qiyin bo'lganligi shunchaki bo'laveradi hammaga ham. Masalan, odam qiynalayotgan bo'lsa, haqiqatdan bir kun bir yildek o'tadi. Emas. Uning dalili sahobalar o'shanda so'raydiki, yo Rasululloh, Dajjol chiqqanda bir kun bir yildek o'tsa, unda biz bir kunlik namozni bir kun besh mahal o'qib qo'yamizmi deganda, yo'q deganlar. Balki hisoblaysizlar o'sha bir uzun kunni bir yildek o'tadigan kunda nechta namoz bo'lsa hisoblab hammasini bo'lib soatga solib o'qiysizlar deganlar. Qolgan kunlarda ham xuddi shunday, oylari, haftalarida ham. Demak, bu dalilki haqiqatda zamon tushunchasi o'zgaradi. Mahdi chiqayotgan zamonlarda va bu Dajjol chiqayotgan zamonlarda. Bu nimadan bo'ladi desa, ehtimol vallohu alam wal ilmu indalloh, biz g'aybga tosh otmaymiz. Ehtimol bugungi kundagi shu texnologiya rivojlanish sababidan bo'ladi. Aytayapmiz hozir, masalan, texnologiya rivojlanib, odamlar ketyapti bu hali vaqt tushunchasiga ham hatto kira boshlashyapti. Vaqtni cho'zish, vaqtni o'zgartirish. Aytayapmiz-ku, mana yorug'lik tezligida uchishga agar qodir bo'lsak, demak, vaqt to'xtaydi, vaqt cho'ziladi degan narsalar. Vallohu alam, agar shu zamon rivojlanib o'shanaqa zamonga borsa, ehtimol Dajjol chiqadigan zamonlarda o'shanaqa zamonlar bo'ladi. Hatto kunlar cho'ziladigan. Shunaqangi texnologiyalar ya'ni. Vaqtlar hattoki cho'ziladigan shunaqangi zamonlar bo'ladi. Shuning uchun asosan birinchi kunida bir yillik namozni bo'l o'qiysizlar deganlar, ikkinchi kundagi bir oylik namozni bo'l o'qiysizlar, keyingi kunda bir haftalikda, keyingi kunda oddiy namozlar deganlar. Mana bu yerda xuddi o'sha Dajjol chiqadigan zamonda Mahdi chiqishligi uchun bunda ham xuddi shunaqa ishora bo'lyaptiki, bir kun qolgan bo'lsa ham qiyomatga Alloh o'sha kunni cho'zib qo'yadi. Alloh o'sha kunni cho'zib qo'yadi mana. La tawallallohu zalikal yawm deyilyapti. Hatto o'sha kunlarda keyin mendan bo'lgan bir kishini jo'natadi yoki ahli baytimdan bo'lgan bir kishini jo'natadi, ismim ismiga muvofiq keladi, ismi ismimga muvofiq keladi, otasining ismi otamning ismiga muvofiq keladi deganlar. Yuwatiu nima degani desa, yuwatiu degani yutobiqu yuwafiqu degani, yumasilu degani. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ismiga mutobiq ma'noda bo'ladi. Va muvofiq ma'noda bo'ladi. Ayni shu ism emas. Chunki agar ayni shu ism bo'lganda, o'zi biror hadisda Mahdini ismini Muhammad ibn Abdullah deb kelmagan. Biror hadisda. Aksincha, qaysi hadisni qarasangiz, sahih hadislar aksarida, deyarli hammasida Mahdini ismini yuwati usmuhu ismi va ismavi ismavi deb keltirgan. Faqat yuwata muwata keltirilgan. Ya'ni o'sha ma'noga muvofiq bo'ladi degan. Nega endi aytib qo'ymagan masalan, ismuhu Muhammad ibn Abdullah deb? Nimaga aytib qo'ymagan shunaqa deb? Ismi Muhammad ibn Abdullah deb qo'ysa bo'lmasmidi? Agar uni ismi Muhammad ibn Abdullah bo'lganda shunaqa derdilar. Nima kerak edi bu kalimani ishlatib, yuvati u deb. Agar ismi Muhammad ibn Abdullah bo'lganda ochiqchasiga aytib qo'yardilar, Muhammad ibn Abdullah ismi deb. Va huwa Muhammad ibn Abdullah dedilar, tamom edi. Nima kerak edi yuvati u degan kalimalar? Demak, Mahdini asli ismi Muhammad ibn Abdullah bo'lmaydi. Yuvati u degani shuki, Mahdiyligi aniq bo'lgandan keyin shu ismni o'ziga oladi, Muhammad degan. Xuddiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Injilda nima deb bashorat bergan Inso alayhissalom? Ubashirukum bi rasulin min ba'di ismihi Ahmad. Sizlarga o'zimdan keyin ismi Ahmad bo'lgan bir payg'ambarni bashorat beraman degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qachon Ahmad deb nomlandilar? Tug'ilgandan tortib payg'ambar bo'lguncha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Muhammad bo'lib yurdilar. Qachon u kishi payg'ambar bo'lib kelgandan keyin anal Ahmad, menman o'sha Ahmad dedilar. Inso bashorat bergan. Ungacha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ismi Muhammad edi.
Demak, Mahdiydiki ham xuddi shunday bo'ladi. Boshqa ismlar, qanaqadir boshqa ismlar ma'noda Rasululloh ismiga bog'liq bo'ladi. Yuvatiyu degani shu. Yutobiq, mutobiq bo'ladi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ismiga. Otasining ismi ham xuddi shunday. Ma'noda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning otasining ismiga muvofiq bo'ladi. Abdulloh ismiga muvofiq bo'ladi. Ayni Abdulloh bo'lmasa ham. Lekin ana u o'sha mahdiligi aniq bo'lgandan keyin Muhammad ibn Abdullah deb nomlanadi. Yuvatiyu degani ana shu. Ism vato'a degani aslida bosish degani. Vato'a nima degani? Bosish degani. Demak, ism ismiga bostiradi degani. Ya'ni ism ustiga ism bostiriladi, ism ustiga ism qo'yiladi degani. Boshqa ismda bo'ladi-da, uni ismiga keyin oxir Muhammad ibn Abdullah degan ism qo'yiladi. Xo'p, nimaga Mahdini o'sha haqiqiy ismini aytmaganlar desa, chunki Mahdi bo'lib chiqish kerak-ku. Bu yerda ketmon ishlash kerak. Ha, u Mahdi palonchay palonchay deb qo'ysa, palon joydan chiqadi desa, falon odamdan chiqadi desa, otasining ismi palonchay desa, onasining ismi palonchay desa, Mahdi chiqmaydi hech qachon. U tug'ilganda beshigida yo'g'ildirib yuborishadi uni. Ha, Musa alayhissalomni Alloh taolo qanday chiqardi? Firavn qo'rqdi, hammani o'ldirdi, so'ydi. Oxiri Alloh shunday bir qildiki, makr qildiki Firavnga. Makr qilganiga yarasha bir makr qildiki, ana hammani o'ldirgan bo'lsa, shunday aylantirib-aylantirib Musa alayhissalomni maxfiy qilib, olib kelib o'zini uyida tarbiyalatib chiqarib yubordi oxiri kerak payt tashqariga. Maxfiy bo'lib chiqdi, aynan o'sha kutilgan odam. Bu yerda ham xuddi shunday. Mahdi Mahdi bo'lib chiqish uchun bu yerda shuncha 1,5 ming yildan beri uni bashorat berib qo'yilgan, butun dunyoni o'zgartiradigan odam tog'ota qarab turadi bunga. Qayda topsa o'ldirishadi beshigida. O'sha uchun bu narsa uni ismi aytilmagan. Muhammad ibn Abdullah bo'lganda u tamom ismi aytilib qo'yilardi va bu bo'lmasdi ham, ya'ni yaramasdi ham. To'g'ri kelmasdi siyosatga u. Uni ismini aytib qo'yilishligi. Yoki otasining ismi aytib qo'yilsa ham, ochiqchasiga. To'g'ri kelmasdi bu siyosatga, bu maxfiylik siyosatiga. Shuning uchun aytmaganlar. Ayni shu uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Muhammad ismi kelmagan Injilda, maxfiy qilingan. Ahmad deb kelgan, ya'ni ishora bo'lgan, kalasilagan odam tavolab o'shani tushunib oladi. Mana bu yerda ham xuddi shunday yuvatiyu deganda kalasilagan odam tushunib oladi. Yo Rasululloh Muhammad deganda sen Muhammad emas ekansan turmaydi. Kalasilagan odam tushunib oladi. Ahmad bilan Muhammad o'rtasida bog'liqlik bormi? Bor. Xuddi shunday Mahdiy deb ismi bilan ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ismini o'rtasida bog'liqlik bo'ladi. Aynan o'sha ism bo'lmaydi u. Xo'p. Shu uchun ham mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni baliga yoshliklarida Shomga olib borilganda bobolari Yahudlar ko'rib turib, u kishining ismi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar shunday sifatlarini ko'rib Rasulullohni xulqiy va fe'li sifatlarini ko'rib va u kishidagi alomatlarni ko'rib mana shu degan payg'ambar degan. Va o'sha bir rohib shunda yo'lda aytgan-ku, tez buni qaytarib olib ket Makkaga degan, bobosiga aytgan. Shomga olib borma degan. Chunki Yahudlar ko'rsa hozir buni tanib qoladi sifatlaridan o'ldirishadi degan. Chunki ular o'zidan chiqishini kutib yuribdi degan. Endi qarang mana hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shuncha qilishgan, o'zlaridan chiqish kerak bo'lgan payg'ambarni. Yahudlar ha bu Mahdiyga qiladimi? Endi Mahdiy Mahdiy omon qoladi buncha nayrangda ya'ni. Shuning uchun Alloh taolo uni maxfiy qilib qo'ygan. Maxfiy shaxsiyat bo'lib qachon o'sha yer yutsa keyin bilinadi uni kimligi. Agar unga qarshi kelgan odamlar yer yutishi uni kimligini bildiradi. Ungacha tamomiy bu odam o'sha maxfiy odam bo'ladi. Xo'p. Yuvatiyu degan mana shu ma'noni beradi. Va hakada Ahmad وعن عمر بن عبيد عن سفيان بن عيينة ومن حديث سفيان الثوري كلهم عن عاصم به ورواه الترمذي من حديث سفيانين به وقال حسن صحيح قال الترمذي وفي الباب عن علي وابي سعيد وام سلمة وابي هريرة ثم قال الترمذي حدثنا عبد الجبار ابن العلاء العطار حدثنا سفيان بن عيينة عن عاصم عن زر عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يلي رجل من اهل بيتي يواطي اسمه اسمي نبينا خط شنو نحكي لهم mening ahl baytimdan bir kishi voliy bo'ladi, ya'ni boshliq bo'ladi. Ismi ismimga muvofiq keladi. Qol Asimun va akhbarana Abu Solih an Abi Hurayra taqala law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun la tawalla Allahu zalika al-yawma hatta yali. Thumma qala hadithun hasanun sahihun. Nabiyda Muhammadimizga keltirgan hadis sahih hadis, hasan sahih hadis deyapti. Dunyodan bir kun qolsa ham Alloh o'sha kunni uzun qilib qo'yadi toki o'sha kunda voliy bo'ladi, ya'ni mahdi. قال ابو داود اسناد من كده ابو سعيد الخدري ده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المهدي مني اجل الجبهه اقنى الانف يملا الارض قسطا وعدلا كما ملي الظلما وجورا يملك 7 سنين مهدي مندان deganlar ana endi agarchi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nasldan bo'lmasa ham rasulullohdan deb hisoblanaveradi aslida rasululloh nasldan lekin rasululloh bir kishini mendan desalar masalan salmonul farisi rasululloh salmanu minna deganlar salmon bizdan degan ha salmon forslik edi Demak, Rasulullohdan bo'lmasa ham naslda, aslida kerak bo'lsa tojik bo'lsa ham forslik. Lekin mendan deyaptilarmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Tamom, o'sha yetadi. Xuddi shuning mahdiydi ham ana mendan deganlar. Bu endi ham naslda, ham fe'lda. Ajlal jabha.
keng peshona ajladigani jaliyun degani, ya'ni peshona ochiq, ya'ni masalan qoshigacha soch tushib turadigan odam bo'lmaydi, peshonasi keng ochiq bo'ladi. Munhasir sha'ri ras deb tafsir qilgan shuncha ulamolar buni, ya'ni boshining sochi old qismi ancha orqaga ketgan bo'ladi degan, ya'ni orqaga sochi ketgan bo'ladi. Aqnal anf, burun, qirra burun deganlar. Aqna degani qirra burun old tomoni pastga qarab osilgan, ana shuni aqna deyiladi. Burunni uchi, ya'ni pachoq burun emas, ingichka burun va pastga qarab osilgan, ana shuni aqna deyiladi. Nega Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Mahdiyni aynan shu ikkita sifatini aytganlar? Nega aynan shu ikkita sifatini, boshqa sifatini emas, masalan gavdasini, boshqasini? Shuning uchun ham masalan ba'zi rivoyatlar keladi, haligi Mahdiyda g'uluv ketgan toifalar tomonidan to'qib chiqarilganda bu rivoyatlar, hech joy qolmay sifatlab chiqishgan. Qulog'i unaqa, ko'zi bunaqa, qoshi bunaqa, sochi unaqa, oyog'i bunaqa, yursa unday bo'ladi, tursa unday bo'ladi, o'tirsa unday qiladi, gapirsa oyog'iga urib qo'yadi, kulsa bunaqa kuladi, hamma narsasini sifatlab chiqishgan. Bu narsa sahih emas, birontasi bor yo'q. Mahdiy sifatni mana shu ikki sifat sahih. Nega u sifatlari boshqa sifatlardan aynan shu ikki sifat tanlangan desa, chunki unda bunday odamni qarasangiz, yuziga qaraganingizda bunday qaraganda qayerga qaraysiz birinchi? Bu odamni qaraganda oyog'iga qaramaysizmi birinchi? Yoki qo'liga qaramaysiz, soniga qaramaysiz, qorniga qaramaysiz, bo'yniga qaramaysiz. Bunday qaragan odam yuziga qaralinadi birinchi. O'sha yuziga qaralganda ham eng odamni o'ziga birinchi tortadigan narsa uni ana shu ikki sifat bo'ladi. Masalan, bitta odam ko'zi qisiq bo'lsa, birdan qaraganda siz nima o'ziga tortadi? Qolgan hamma joyi chiroyli bo'lsa ham birdan nima deysiz, ko'zi qisiq ekan deysiz. Yoki aksi, bitta odamning ko'zi katta-katta bo'lsa, birdan yuziga qaraganingizda sizni birinchi e'tiborda so'rayotgan narsa o'sha sifat bo'ladi. Ko'zi katta-katta odam ekan deysiz. Mahdiyda ham shunday, birinchi qaraganda yuziga odamni o'ziga tortadigan narsasi o'sha ikki sifati bo'ladi. Burni va peshonasi. Ya'ni shu ikki narsasi ko'rinadi birinchi. Odamni o'ziga qaratadigan. Bunday qaraganda burni va peshonasi ko'rinadi. Peshonasi katta, keng va burni uzun, qirra burun. Ana shu ko'rinadi. O'shandan bilinadi. Ya'ni uni o'sha bir xalqi, ya'ni jismoniy sifati. Endi qolgan sifatlar sahih emas. Oyog'i bunday, ko'zi bunday degan narsalar buron tasvirlar sahih emas, ya'ni. Xo'p, yerni adolatga to'ldiradi, adolat va insofga to'ldiradi dedilar. Qanday zulm va jabrga to'lgan bo'lsa, 7 yil boshliq bo'ladi. Bir rivoyatlarda 5 yil, bir rivoyatlarda 7 yil, bir rivoyatlarda 9 yil deb kelgan. Shuning uchun eng ko'pi 9 yil borsa, bo'lmasa 7 yil bo'ladi. 7 yil masalan qanday tez o'tib ketadi hozir? 7 yil qanday tez o'tib ketyapti mana. Bor yo'q 7 yil boshliq bo'ladi. 7 yilda hamma narsa butun dunyo oyoq osti bo'lib, tamomiy teskari dunyoga aylanib ketadi. 7 yil ichida. Bu hozir demak, unga xalifalikka, boshliqlikka bay'at berilgandan keyin 7 yil podshoh bo'ladi. Ha, bu 7 yilda hammasi haligi omon ison zamonda o'tmaydi. 7 yil asosan mana Dajjol chiqib, Iso alayhissalom tushib, Dajjolni o'ldirguncha bu zamonlar hammasi urush zamoni bo'ladi. Tinimsiz urush zamoni. Mahdiyni asosiy ishi tozalab berish xolos. Yer yuzini. Yer yuzini tozalab, tamomiy adolatga to'ldirilgandan keyin uni ishi tugaydi, Iso alayhissalomga o'tadi ishi. Keyin o'sha hali omon zamonni Iso alayhissalom davom ettiradi. Shuning uchun ham Iso alayhissalomning zamonidan keyin 40 yil podshoh bo'ladi degan rivoyatlarda. Iso alayhissalom necha yil? 40 yil podshoh bo'ladi. 40 yil boshliq bo'ladi. Demak, Mahdiy 7 yil ichida yer yuzini tozalab, tamomiy adolatni o'rnatib, Iso alayhissalomga topshiradi. Iso alayhissalom qolganini boshqaradi. Haliga aytilgan keyin to'ng'izlarni o'ldiradi degan, ya'ni yer yuzida to'ng'iz zoti qolmaydi, qirib yuboradi cho'chqani. Va xochni sindiradi degan, ya'ni masihiylik qolmaydi yer yuzida. Va jizyani qabul qilmaydi deyilgan. Hech kimdan jizya olish huquqi yo'q. Tamom, bekor jizya. Ya'ni yo islom qabul qilsang, yo o'lasan. Butun yer yuzi bitta millat bo'ladi. Mana shu 40 yil Iso alayhissalom zamonida, agar rivoyat sahih bo'lsa, ya'ni 40 yil. Xo'p. Yamlik sabasi eng aksar sahih rivoyat ana shu 7 yil. 7 yil podshoh bo'ladi. Bay'at berilgandan to vafot etguncha. Xo'p, vafot etadimi, qatl qilinadimi? O'ladi deb kelgan rivoyatlarda. Qatl qilinmaydi, o'ladi haqiqiy, ya'ni. Hop, endi necha yoshda bay'at beriladi deganda, aksar rivoyatlarda 40 yosh deb kelgan. Bu sahih emas rivoyatlar, lekin o'sha 40 yosh aslida nubuvat yoshi va Alloh Qur'onda zikr qilgan pishish yoshi, yetilish yoshi. Shuning uchun ham buni quvvatlasa bo'ladi zaif rivoyatlarda o'sha oyatlar ma'nolari bilan. Ya'ni Alloh taolo oyatda aytgan, hatto idza balagha ashuddahu va balagha 40 sanatan. Inson o'zi rushti hidoyatiga yetib, 40 yoshga yetsa, Allohga yolvorib duo qilib qoladi degan. Ya'ni odatda hali post qilib yurgan odam ham
40 yoshda bosiladi. Qanchalik posiq bo'lsa, o'ynab sakrab yurgan odam bo'lsa ham 40 yoshga borib bosiladi. Shuning uchun 40 yosh nubuvvat yoshi deyiladi. Payg'ambar alayhissalom ham 40 yoshda vahiy kelgan. Mahdiy ham bay'at yoshi 40 yoshda bo'ladi. Demak, agar 40 yoshda bay'at berilsa, 7 yashasi bor yo'q o'ladi tamom shu bilan. 40 yoshda agar o'sha mahdiylikka bay'at berilsa, unga 7 yil bay'at olib yursa, 47 yoshda demak o'ladi. Ya'ni g'aybni hech kim bilmaydi, agar haqiqatda shunday bo'lsa, ya'ni. Xo'p. Qol Abu Davud isnod bilan keltiriladi. Abu Sa'id al-Xudriydan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Al-Mahdiyyu minni ajla jabha aqna'an fi muqdik." Qol Abu Davud haddasan Ahmad ibn Ibrohim keyingi isnod Ummu Salama radhiyallohu anhu dan kelib shu aytdilar: "Sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaqul: "Al-Mahdiyyu min itrati." Mahdi mening itratimdan dedilar. Ya'ni naslimdan degani. Fatimaning bolalaridan dedilar. Qol Abdulloh ibn Ja'far sami'tu Abul Malih yusni ala Ali ibn Nufayl wa yadhkur anhu salahan wa rawahu ibn Majah an Abi Bakr ibn Abi Shaybah an Ahmad ibn Abdul Malik an Abul Malih az Ar-Raqi an Ziyad ibn Bayan bihi. Xo'p, shu hadisni o'qiyamiz. Fa amal hadis allazi rawahu ibn Asaki fi tarjimati Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas wa huwa al-Mahdi al-Mansur min tariq ad-Darqutni haddathana Ibrahim ibn Abd Samad ibn Musa al-Hashimi حدثنا محمد بن وليد القرشي حدثنا اسبات محمد الضبي وصله بن سليمان الواسطي عن سليمان التيمي عن قتادة عن سعيد بن مسيب عن عثمان بن عفان سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ان مهدي من ولد العباس عمي وانا حديث بس اند تذكر قلبتكيو مهدي منين اماكم عباسنين بولاردن ديابت بو حديث غريب حديث يعني زيب حديث دارقطني روايه قيغان تفرد به محمد بن وليد مولى بني هاشم قال ولم يكتب الا عن شيخه ابي اسحاق حديث قصص غريب زيب حديث اند بو حديثتي Alloh ham to'qilgan bo'lishligi ham mumkin. Buni sababi aytdik-ku, Abbosiylar Umaviylar xilofatini yiqitganda ko'pincha ana shu mahdiylik hadislaridan foydalanishgan xalqni avrash uchun. Aytishganki, bu Umaviylar zolimlar yiqiladi yaqinda. Keyin Ahli Baytdan bizdan, ya'ni Abbosiylar ham Ahli Baytda. Abbosiylar xilofati aytganki, bizdan mahdiy chiqadi deb, keyin eringan odamlar ana shu Muhammad ibn Abdullah bo'lsa, shu mahdiy bo'lsa kerak deb kutib yurishgan. Odamlar keyin hatto bolalarini mahdiy deb ism qo'ya boshlagan, hammasi bizdan chiqadi deb Abbosiylarda keyin ko'pincha ana shu o'zini xilofatini mustahkamlash uchun ana shu mahdiylik hadislarini to'qib chiqarishgan. Abbosiylar Alidan chiqadi kelsa, Abbosdan ham chiqadi deb mana shunaqa hadislar davoyat qilishgan. Bular hammasi o'sha siyosiy narsalar bunga sabab bo'lgan. Alloh xolam, shunda to'xtaymiz inshaalloh, boblar davom etadi.